assalomu alaykum aziz o'zbekiston ahli aziz yurtdoshlar bugun bizlar avtotexno kanalimizning nomini o'zgartirdik komil mv nomini qo'ydik bugundan boshlab avtotexno kanalimizning nomi o'zgardi komil mv bizlar endi bugungi birinchi endi shuncha tanaffusdan keyin yangi video qo'yaman videomiz instagramga instagramda biznes akkaunt ochish va uni bio post tag va logotiplar va instagram profilimizni ajoyib holatga keltirishni sizlarga o'rgataman -ke unda biz videoni boshlaymiz kamgina introdan keyin videomizni davom ettiramiz mana bizlar birinchi play market dasturidan play market dasturidan instagramni ilovasini yuklab olamiz play marketdan instagram ilovasini yuklab olamiz instagram instagram ilovasidan qisqacha sizlarga ma'lumot beraman instagram ilovasi hozirda o'zbeks dunyoda juda ham rivojlanib ketgan yaxshi ilovalardan uni bir milliard inson yuklab olgan va u ilova juda ham foydali ilovalardan bu ilov ilovamizni ochish qilamiz shu yerda qisqacha reklama o'zimning instagram profilim komil mv profilimga obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz komil mv profilim bu yerda o'zimning shaxsiy blogimni yuritaman endi bizlar bosib turamiz va bu yerdan ad akcaunt qilamiz va bu yerdan кreати new account qilamiz bosamiz va bu yerdan username name endi o'zingizni nick yozamiz masalan Hmm. qaysi kimga ekan masalan o'zimning ikkinchi profilim deylik komil nuqta mv mv nol mana bu akkaunt tasdiqlandi kecha okay, bo'ldi endi bunga komil mv hozir hmm. komel M. V. M. V. Next. masalan men sizlarga nickname tanlashni nickname qanday qo'yishni sizlarga hozir salgina ma'lumot berib o'taman agarda nickname qo'ymoqchi bo'lsangiz masalan ismingiz ismingiz komil familiyangiz mahmudov mana men o'zimning nicknameimni shunday qilganman komil ismim mv mahmudov boshi va oxirini olganman va I, komil nuqta mv qilsangiz agar nima desam ekan chiroyli bo'ladida men uni dedimda de, shu menga yoqadi next qilamiz bu yerdan endi pasport qilamiz kod qo'yamiz ikki nol nol yetti nol sakkiz o'n bir mana shu tug'ilgan yilimni qo'ydim next hozircha endi bu yerdan add new phone or emailni bosamiz birinchi bosamiz bu yerda telefon nomer yok emailingizni kiritasiz men komil mva jmail nuqta com e, akkauntimni nu qo'yaman va boynagi kodni bu bo akkauntni yozib kodni kiritsam agar nima desam ekan masalan qaysi yo'qno telefon nomer, qo, telefon nomerimni qo'yaman to'qson uchlik nol sakson uch yetmish sakkiz ellik to'qqiznext ho'p hozir to'xtab turamiz bizlar orqaga qaytamiz Ana, bu complete sink appni bosamiz buni keyinroq boshqa videoda sizlarga tushuntiraman bu yerdan endi emailimizni yoki telefon nomerimizni instagramga qo'shish buni alohida instagramning nastroykasidan ham qilsa bo'ladi complete sink appni bosamiz va registering bo'lyapti hozir bizlar e, biznes akkaunt ochamiz bu facebookka ulashimizni so'raydi bizlar skip o'tib o'tkazib yuboramiz va follow friends yo'q skip privat publichni чsizning akkauntingiz qanday bo'lishini istaysiz siz akkauntingizni публик qilib qo'ysangiz qilsangiz agar barcha sizning rasmlaringizni istорияlaringizni ko'rib borishadi agar priv qilsangiz bu yopiq sizni faqat obunachilaringizdan boshqa hech kim ko'rmaydi sizning istoriya va postlaringizni menga пубlicnый ma'qul agar подписчик ko'paytirmoqchi bo'lsangiz публичны m publicны ma'qul bu yopiq akkaunt esa faqat qarindoshlaringiz va boshqalar sizni ko'rmasligi shu sizga boshqa notanish insonlar yozmasligi uchun bu yaxshi men пublликni bosaman next va foto fotoga hozircha skip qilamiz va mana bizning instagram akkauntimiz yaratildi mana birinchi instagram endi mana bu yerda kim podpis welcome to instagram endi profilga o'tamiz profilga o'tganimizdan profil keyin bu yerga followers no post nol following nol endi edit profilni bosamizishimizdan oldin bizlar o'zimizga logotip logo brendimiz o'zimizning shaxsiy blogimiz uchun logotip yo rasm qo'yishingiz mumkin men masalan logotip qo'yishni afzal bilaman masalan oddiy скромный nima desam ekan bolalar glavniйga ko'pincha gerba rasmlarini qo'yadi bizlar hozir o'zimizni uzımızna... qayerdan o'zimiznihozir hozituramiz xronga kiramiz xronga kirganimizdan keyin xronga kirganimizdan keyin xronga kirganimizdan keyin bu yerga yozamiz hmm. logotip tanlash uchun masalan k m km logo men ismim va familiyamning bosh harflarini oldim logo desin deb yozamiz va va rasmlarga kiramiz rasmlarga kirganimizdan keyin mana km km mana logo brendlari chiqdi agar o'zingiz shaxsiy logotipingizni shu yasamoqchi bo'lsangiz mening telegram profilimga murojaat qilsangiz men o'zim yasab beraman masalan qaysi mana bu km birinchida turgan rasmni tanlab olamiz va bosib turib bu rasmni galereyamizga soxranit hozir Uh, rasmni yuklab olish va rasm yuklab olindi endi bizlar instagram kiramiz edit profil edit profilni bosamiz va name bu endi profil name bu username name achan chang profil foto fhotoni bosamiz va import from facebook new profilni ne bosamiz va bu yerda mana bu rasm sal xira ekan Bana ana şurası. Bana bunu sal efekt veriyoruz. Ve editten salgına doğrulayınız. Don't. Sabahları bu düşüremez. Don't. Ve bana bu. shu narsa такoй легкий bo'ladi endi buni buni bosamiz va rasm qo'yiladi mana rasmimiz qo'yildi edit profil qilamiz va naymga o'tib naymga katta harflar bilan albatta komil mv v mana okey va bu yerda komil m v veb sayt veb sayt endi veb saytimiz qanday bo'ladi agarda o'zingizni masalan dasturchi bo'lsangiz o'zingizni veb saytingizni qo'yishingiz mumkin bio endi bizlar bio to'ldiramiz bio ma'lumot o'zingizni ma'lumotlaringizni masalan ıs... fons ilovasida qilsangiz agar ajoyib bo'ladi fonds ilovasida e, masalan bu yerdan fons tanlab olamiz masalan serif serif mana shu mana shu fons tanladik endi birinchi name masalan name

my my skill. skills da ki, masam. Bulsum, ediyiz, okuldur, my skills deb yoziladimi manimcha shunday yozilardi adashmasam agar adashgan bo'lsam kommentariyadada'i qoldirishingiz mumkin my skillsga masalan o'zim web web programmer web pro Və programmer ve programmer ve video maker video logo maker talaffuzlarim xatolikka uchragan bo'lsa aybga buyurmaysiz mana my name my skills va programmer video maker logo maker va bu yerda o'zingiz tug'ilgan kuningiz yo nima desam ekan o'zingizni tug'ilgan kuningiz my birthday shunday hmm, yil yo masalan okay. o'n bir nuqta nol sakkiz nuqta ikki ming yetti okey mana buyo ham to'ldirdik endi bio to'ldirganimizdan keyin switch to proфессиiональнiy akkaunt qilamiz agarda siz proфеssionalniy akkaunt qilsangiz sizda juda ham ko'p nima desam ekan masalan huquqlar bo'ladida masalan persons blog o'zingizni shaxsiy blogingiz bo'lsa yo bloger bo'lsangiz blogerni tanlaysiz masalan persons blog ni men persons blogni tanlayman va donni bosaman men sizga aytib o'tay persons masalan o'zingizni o'zingizni masalan nima desam ekan biznes akkauntga o'tsak mana kreatore biznes biznes akkaunt qilamiz va next hozir bizlar biznes akkaunt yasadik mana man, biznes akkaunt yaratdik x mana endi men biznes akkauntning juda ko'p foyda taraflari borda lekin bitta zarari masalan bosib turamiz va yo'q bu yerga bosib setting setting bo'limimizga o'tamizu va bu yerdan mana bu qulflab qo'ya olmaymiz biznes akkauntda qulflab bo'lmaydi chunki bu biznes akkaunt agarda biznes akkauntni отменит ham qilib bo'lmaydi va u bir martalik va bizlar edit profil qilamiz va persons bloksni yoqib qo'yamiz hozir persons blok agarda video sizga yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib qo'yishingizni so'raymiz Persons okay. name, name, um, okay, okay. mana persons blox okey va name masalasi sal qotishlar bo'lyapti name name komil masalan bunday okey okey mana hammasi joyda. endi persons blocks name komil uh, my skills f programmer Video maker logo Maker. va tug'ilgan kun va o'zingiz shu to'ldirishingiz mumkin endi bizlar post qo'yamiz post qo'yish uchun главный o'tamiz va mana bu yerda plyus bor plyusni bosib post yok istoria real life masalan bu yerdan birinchisi post qo'yishingiz mumkin istoriya qo'yishingiz mumkin real bu zoom istoriya manimcha e, post video va live jonli efir masalan postni bosamiz va postni bosganimizdan keyin bironta rasm masalan shu logotipini tanlaymiz va ok qilamiz buni ham tamiz va captions endi bunga postimizga nom beraylik bitta biron xil nom masalan km km bu yerdan logo bu yerdan endi tag tag yozib chiqishingiz ham mumkin logo designa logo maker va logo type logo brand mana uchta tag endi bu yerdan yana o'zingiz xohlagan taglarni qo'yishingiz mumkin masalan web programmer programmer mana endi bu yerdan mm, laka um, özünüzün joylaşkan joyingiz masalan qayer desem ki samarkand samarkand yo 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 no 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 samar Samarkand. samarkand. oddiygina tag people o'zingizni people odamlaringizni qo'shishingiz mumkin masalan kni bosib endi comil nuqta mv mana komil nuqta mv mana uchta profil mana man, bu mani profilimd u profilim kodi va nomi esimdan chiqqandan keyin yo'qoldi komil nuqta mv va bu qo'yamiz mana shuni layk like bosganda u bo'ladi layk like bosganda shunday birinchidan shu chiqadi mana komil nv va oky pipl ham qildik endi hammasi zo'r agar facebook akkauntingiz bo'lsa facebook ola bolishngiz twitter to nuqta shu shularga ulab qo'yishingiz ham mumkin va bizlar yana ok tugmasini bosamiz va finish up bizning postimiz joylandi instagramga e, va instagramga postimiz joylaydi birinchi laykni like o'zimiz bosamiz va bu yerdan piopleni ko'rsak komil mv following qilib qo'yamiz comil mvga o'zimning profilim mana bitta post followers no following bir endi followers ko'paytirish followers ko'paytirish hozirda de... ikki xil yo'lni bilaman o'zim instagramda follov ko'paytirishni bu videoini kelgusi bu подписчик ko'paytirishni kelgusi videolarimda sizlarga o'rgataman xayr sog' omon um, um, bo'ling